Assalomu alaykum barchaga. Metabolik energiya manbalari mavzusini o'rganishga xush kelibsiz. Eng keng tarqalgan metabolik energiya manbasi sifatida ishlatiladigan substrat bu ATFdir. ATF kengaytmasiga adenozin trifosfat deb shifrovka qilinadi. Trifosfat. ATF molekulasi o'z strukturasi bo'yicha adenin nukleotidi riboza uglevod qoldig'i hamda 3ta molekula fosfat kislota qoldig'idan tashkil topgan. O'zi adenin, riboza va 1ta fosfat kislota qoldig'idan iborat bo'lgan modda ham stabil hisoblanadi va uni adenozin monofosfat deyiladi. 2ta fosfat kislota qoldig'idan iborat bo'lgan molekulani adenozin difosfat deb atashadi. 3ta fosfat kislota qoldig'idan iborat bo'lgan moddani bo'lsa adenozin trifosfat deb atashadi. ATF bu organizmning energiya manbai. Organizmga misol uchun ma'lum bir hujayra ko'paymoqchi bo'lsa yoki qanaqadir protein sintez qilish kerak bo'lsa, bu jarayonlarning barchasi energiya talab qiladigan jarayonlar. Yoki tashqi muhitdan ozuqa moddalari qabul qilingandan keyin ushbu ozuqa moddalarini parchalash uchun mexanik peristaltik ish bajarish kerak. Bundan tashqari ma'lum bir turdagi fermentlarni ishlab chiqarish va ekskretsiya qilish kerak. Mana shu hayotiy jarayonlarni ta'minlash uchun bizga doimiy ravishda energiya kerak bo'ladi. Energiyani turli xil moddalardan osongina hosil qilish mumkin. Uni hosil qilish yo'llari juda ham ko'p. Lekin hosil bo'lgan energiyani osonlikcha saqlab qolib va osonlikcha keyingi jarayonlarga o'tkazib yuboradigan universal molekula kerak. Aynan mana shu molekula vazifasini ATF bajaradi. Ya'ni ATF molekulasi hosil bo'lgandan keyin tasavvur qiling, u bitta parchalanganda adenozin difosfat va fosfat kislota qoldig'iga ajraladi. Aynan mana shu jarayonda bizda energiya ajralib chiqadi. Mana shu hosil bo'lgan energiya inson organizmining issiqligini ta'minlash uchun yoki boshqa hayot faoliyatlarini ta'minlash uchun sarflanishi mumkin. Endi mana shu turgan holatda ATF molekulasi bilan keyinchalik fosfat kislotasini biriktirish hisobiga yana ATF molekulasini hosil qilish va ushbu ATFni yana kerakli maqsadlarda ishlatish mumkin bo'ladi. Aynan mana shunaqangi universal xususiyatlarga ega bo'lganligi uchun organizmda asosiy energiya manbasi vazifasini ATF bajaradi. ATF bundan tashqari o'zidan fosfat kislotasi qoldig'ini ajratganligi tufayli turli xil moddalarni fosforlashda ham ishtirok etadi. Misol uchun glyukozani. Glyukoza ATF bilan reaksiya kirish natijasida geksokinaza fermenti ushbu reaksiyani tezlashtiradi va glyukoza 6 fosfat hosil bo'ladi. Glyukoza 6 fosfat molekulasi glyukoza metabolizmini boshlab beradigan oraliq modda hisoblanadi va keyinchalik ushbu moddaning ham metabolizmi davom etadi. Mana shu jarayon natijasida bizda bitta ATF molekulasi va vodorod ajrab chiqqanini ko'rishimiz mumkin. Endi keling, ATF molekulasidan, ya'ni adenozin difosfat molekulasidan qanday qilib ATFni sintez qilamiz? Bu jarayon hosil bo'lishi uchun bizga fosfat kislota yoki uni qoldig'i kerak va energiya kerak bo'ladi. Shu energiya bor va bu substratda bor bo'lgan paytda ATFni sintez qilish imkoni bo'ladi. Bu substratlarga nimalar nasib bo'ladi? Ya'ni tarkibida fosfat kislota qoldig'ini tutgan. Bularga fosfokreatinni olish mumkin bo'ladi. Fosfokreatin. Aynan mana shu fosfokreatin ATF bilan ATF molekulasi bilan reaksiya kirishib, ATFni hosil qiladi va hujayralarni energiyaga boyitadi. Misol uchun sportsmenlar, sportchilar qabul qiladigan kreatin ham aynan mana shu mexanizm orqali ishlaydi va ATF molekulalarini ATFga aylantiradi. ATF qancha ko'p bo'lsa, muskullar shuncha uzoq muddat ishlay oladi. Bundan tashqari, yana fosfoenol piruvat 1,3,5 fosfoglitserat deb ataladigan moddalardan ham foydalanib, ADF'ni ATF'ga aylantirish mumkin. Bu to'g'risida siz bilan uglevodlar metabolizmi mavzusida gaplashib o'tamiz. Kerak bo'lgan paytda ATF'ni biz yana ADF'ga aylantirishimiz va energiya hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Bizga tushunarli bo'lgan narsa shu organizmdagi eng katta energiya manbai, universal energiya manbai vazifasini ATF bajarar ekan.
Bundan tashqari boshqa nukleinkislota qoldiqlari ham bor. Misol uchun guanazin trifosfat yoki uridin trifosfat, tetidin trifosfat. Ushbu molekulalar ham maxsus energiya manbasi sifatida ishlatish mumkin, lekin bular juda ham kam holatlarda qo'llaniladi va bularga bog'liq bo'lgan spesifik holatlarni tegishli mavzularda ko'rib chiqamiz. Endigi savol, ATF molekulasidan foydalanib ATF molekulasini qanday qilib sintezni oshirsak bo'ladi? Ya'ni biz tashqaridan iste'mol qilgan moddadan foydalanib qanday qilib ATF sintezi amalga oshadi? Ushbu jarayonni mana bu slayddagi sxemada ko'rsatib o'tilgan. Biz tashqaridan qabul qiladigan asosiy oziqa moddalari 3 katta guruhga bo'linadi. Bular uglevodlar, sodda shakli glyukoza, yog' kislotalari, yog'lar parchalangandagi yog' kislotalarini hosil qiladi va keyingisi aminokislotalar. Aminokislotalar biz bilamizki, oqsillardan hosil bo'ladi. Va aynan mana shu ko'rinishda ichaklar orqali absorbsiya qilinadi, ya'ni organizmga o'tadi. Yog' kislotalari, glyukoza, aminokislotalarning barchasi oxir oqibat Acetil-CoA deb nomlanadigan moddaga parchalanadi. Albatta, ularni ishlatish uchun, misol uchun, yog' kislotalaridan biz energiya olmoqchi bo'ladigan bo'lsak, oxir oqibat u Acetil-CoA ga parchalanishi kerak bo'ladi. Aminokislotalar ham Acetil-CoA ga parchalanishi yoki bevosita oraliq moddalarga almashishiga o'z ko'rib chiqamiz. Xo'p, glyukoza ham xuddi shu kabi Acetil-CoA ga aylanadi. CoA'ni uzaytirilgan shakli bu coenzim A. Biz siz bilan ko'rishimiz mumkin, qanaqadir oraliq moddalar ham hosil bo'lib turibdi, orada ATF ham hosil bo'lyapti, piruvat degan moddalar hosil bo'lyapti. Bular to'g'risida uglevodlar metabolizmi mavzusida batafsil gaplashamiz. Yog' kislotalarining metabolizmi to'g'risida umuman lipidlarga doir bo'lgan mavzuimizda gaplashamiz. Aminokislotalar metabolizmi to'g'risida oqsillar mavzuida gaplashib o'tamiz. Bugungi darsimizdagi va keyingi birinchi darslarimizda muhokama qiladigan mavzuyimiz ushbu uchta metabolik yo'lni birlashtiradigan reaksiyalar to'plami. Misol uchun, ko'ryapsiz, Acetil-CoA hosil bo'lgandan keyin bizda TKK sikli. Buni uzaytiradigan bo'lsak, trikarboksilik kislota yoki inglizchasiga trikarboksilik asid cycle. Ya'ni bu halqa shaklda davom etadigan siklik reaksiyalar ketma-ketligi bo'lganligi uchun sikl deyiladi. Buning yana boshqa nomi Krebs sikli hisoblanadi. Krebs sikli deb ataladigan nomi ham mavjud. Xo'p, Krebs sikli Acetil-CoA-enzim A'dan foydalanib bizda maxsus NADH degan moddani hosil qiladi. NADH degan modda yuqorida ham hosil bo'lishi mumkin va oxir-oqibat NADH bizda mitoxondriya deb ataladigan organellarni ichiga kiradi va elektron transport zanjiri deb ataladigan jarayonni amalga oshiradi. Elektron transport zanjirida kisloroddan foydalanib hamda mana bu NADH'dagi vodoroddan foydalanib suv molekulalari hosil qiladi. Mana shu suv molekulalari hosil bo'lish paytida bizda ADF va fosfat kislotasi qoldig'idan ATF molekulalari hosil bo'ladi. Shunga ko'ra biz nafas olishni oksidativ va oksidativ bo'lmagan guruhlarga bo'lamiz. Ya'ni kislorod bevosita qatnashganligi uchun bu jarayonda bu oksidativ fosforlanish, ya'ni ADF molekulasiga fosfat kislotasi qoldig'i biriktirilganligi uchun jarayon fosforlanish. Bu jarayonda kislorod qatnashgani uchun oksidativ fosforlanish deyiladi va bu respiratsiyaning, ya'ni nafas olishning ikkinchi fazasi hisoblanadi. Respiratsiyaning birinchi fazasi energiya manbalarini, ya'ni aminokislotalarni, yog'larni va glyukozalarni oksidlanib, oraliq moddalarga o'tib olish bilan bog'liq. Hozircha sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan umumiy ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Keyingi darsda siz bilan Krebs sikliga batafsil to'xtalamiz, elektron transport zanjiri hamda mana shu vodorod yoki boshqa elektron moddalarni tashishda qatnashadigan oraliq moddalar, FAD, NAD kabi moddalar, vitaminlar to'g'risida gaplashib o'tamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.